O, videochalar. Telefon bo'lyaptimi? Begona nomer. Alo. Да. Annayxon, to'ppa to'g'ri tushdingiz. Ustalar qiroli Kilian Forik men bo'laman. O'sha mashhur gulishtirdan kirib, motordan chiqib ketayotgan men bo'laman. Tamom. Kechqurun ko'rib beraman. Bir o'zginam borib tekshirib beraman, Annayxon. До встречи. Nima gap, Sashkajon? Forikjon, uyalmaysan a? 45 ga kiryapsan. Necha yildan beri biz ikkovimiz ishlaymiz a? Xo'p. Garajga nechta moshin kelgan bo'lsa, ikkovimiz o'xshataydik-ku a? Qachondan beri siz отдельно chiqayotgan bo'libsiz a? Отдельно ishlarga. Menga qara, Yugoslav Sashkajon. Bu dunyoda hamma ham jufti bilan yaralgan. Kimnidir nasibasi bor, misol uchun, kimnidir irodasi baquvvat, kimnidir reginasi bor. Ja reginasi bo'lmasa, mana meni qo'chqorchasi bor, do'stim. Bittagina свеча si ketibdi, shuni borib almashtirib kelaman. Свеча? Ha. Qara lekin, головка ko'tarib свеча ga urolmasin. Yo'qmi bu yoqdan, ey? Свеча. Anexon, rostdan ham свеча ketganmi o'zi?